bo'lsa, kelin poshsha vafoda shiringa visol bo'lur. Avvalambor assalomu alaykum aziz qadrdonlarim, xush kelibsizlar, qadaminglarga hasanot. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, garm olov kelmasa sizlardan katta iltimos. Kelin o'rnimizdan turgan holda, chiroyli guldiroz qarsalar ostida kechamizning qiroli va qirolichasi, ya'ni kelindir kuyovimizni to'y davrasiga yor-yorlar salomlar ostida chorlab qolaylik. Qani ketdik, to'ydan muborak bo'lsin. Guldiroz qarsalar ostida. Gelin geldi ina bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gülgü zor boladı. Karındaşlar davremize gelinlere. Nasip olsa 9 aydan keyin beşik toy boladı. Gelin geldi ina bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gülgü zor boladı. Gelin geldi ina bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gülgü zor boladı. Yoshlar baxtli bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'y bo'lsin. To'y deganda dedalar qo'ymak kerak. Keyin quda arasini qo'ymak kerak. Yakın gelin yuragidan o'tib o'tlar. Bugun to'yim jo'shib jo'shib o'ynash kerak. Gelin geldi ina bugun to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qaynotalar qaynolar o'ynasin ay. 9 oydan beshik endi to'y bo'ladi. Azar kechamizning shahzodasi va shahzodasi davramizda guldiroz qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Katta rahmat barchalarga. Ana endi urf odatimizga binoan kelin salonlarga tomosha qilib olamiz. Aka ukalar, amma xolalar, mehribon onajonlar, adalar, qolaversa aziz mehmonlar, do'st-yorlar, barchalarga kelin salonlar muborak bo'lsin deymiz. Tog' toshni gul qilgan, ikki yoshni bir qilgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, avval Xudoga salom. Payg'ambarlarga salom. Salom salom yor yor. Guldiroz qarsalar ostida. Uyning katta bekasi, sevgilitining egasi, toza noka shuvasi, kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Kuyov bolamizning onasi hamda otasiga salomlar muborak bo'lsin. Kelinimizning onajonlariga muborak bo'lsin. Pullar yig'ib qo'yib bergan, sarpoga mashina qo'yib bergan, sevganini olishga qo'yib bergan. Kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Kuyovimizning dadalariga, kelinimizning otajonlariga muborak bo'lsin. Kelin salomlar. Amma xolalar, amakilar, sizlarga salomlar. Orada steyklar keldi, tiramisu cheesecake'lar keldi, amma xolalar keldi. Kelin salom yor yor, qabul aylang amma xolalar, sizga salom yor yor. Amma xolalarga muborak bo'lsin. Hech narsadan qaytmagan, jiyanni sirrini aytmagan. Kelin salom yor yor, qabul aylang amaki tog'alar. Amaki tog'alarga muborak bo'lsin, amaki tog'alarga. Hayot to'yida barcha aziz mehmonlarimizga salomlar muborak. Salom salom salom. Salom yor yor, qabul aylang qaynısingillar, sizga salom yor yor. Qaynısingillarga muborak bo'lsin, rahmat. Shohbohom akamizga katta rahmat. Azizlar, kelin salomlarga bitta guldiroz qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin deymiz. She'rda kuyov jo'ralar qolib ketdilar. Kostyum shimlarni kiygan, sochini qiyshiq taragan. Qizlar o'tsa qarashgan kuyov jo'ralarga bitta salomlar muborak bo'lsin. Kuyov jo'ralar, kissalaringizni to'ldirib kelinglar. Kelinimizning dugonalari borlar, atlas ko'ylak kiyganlar, doim chiroy ochganlar, kelinimizga sirdosh bo'lganlar, kelinimizning dugonalariga salomlar bo'lsin. Guldiroz qarsaklar ostida. Hamda mana shu yerda xizmat qilib yurgan akalari bor. Kuyov bolamizning hamda kelinimizning akalari. Mehmon kelsa o't degan, mehmonxona bo'sh degan, singlim ukam deb yarashgan kelinimiz hamda kuyov bolamizning akalariga salomlar muborak bo'lsin. Qarsaklar eshitilmayapti akalar uchun. Ilhom akalarga xususan ham muborak bo'lsin deymiz. Ana endi yigitlarning sardori, kelin xonimimizning xaridori, yigitlarning mardu mardoni kuyov to'raga salomlar muborak bo'lsin. Guldiroz qarsaklar ostida. Kuyov to'raga muborak bo'lsin, kelin salomlar. Ashurbek, omadingiz bersin. Ana endi o'z nomimdan qolaversa, aziz mehmonlarimiz nomidan iltimos qilmoqchimiz. Marhamat, tanlab sevgan yoringizning yuzidagi to'y niqobini ayirsangiz, kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ysangiz. Aziz mehmonlarimizning davomli guldiroz qarsaklari bilan. To'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlarni ko'ringlar. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, ana endi kelindir kuyovimizni sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlari bor ekan. Yoshlarimizni davramizga chorlaymiz. Siz aziz mehmonlardan iltimos, davramizni kengroq ochaylik. Kelindir kuyovimiz uchun vals sozi, vals sozi. Родные мои, для молодоженов белый танец. Qani ketdik, betakror ovoz soqli xushovoz xonadamiz. Shobaxtiroz qarsak chalib qo'yamiz. Hamda o'zlari uchun tayyorlangan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Marhamat. Kelindir kuyovimiz to'y dasturxoniga taklif etamiz. Omad baxtlar kechmasin. Hey, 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 hey. Yoshlar baxtli bo'ling. Yoriga kelin boshi ibo bilan kelibdi, kuyov to'la yuragiga shifo bilan kelibdi. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Xayol bilan qaromaylab, qimor bilan kelibdi, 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 qimor bilan kelibdi, kelibdi yor kelibdi, qimor bilan kelibdi. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nuroniy yotoqxonlarimiz va mehrlari daryo onaxonlari, lobar chiroyli opa singillarimiz, zabardast bahodir aka ukalarimiz, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz, barcha Turkmaniston vatandoshlarimizga, aziz mehmonlarimizga, aziz xalqimga ming ta'zim, assalomu alaykum deb qolamiz azizlarim. Xush kelibsizlar, xushvaqt bo'ling. Hamisha hamma vaqt bo'ling. To'lib to'kilmang, olib oldirmang, ilohim xataringizdan kam bo'lmang. Har bir insonga mana shunaqa yaxshi kunlarni, to'y tantanalarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Elimizdan, xalqimizdan hech qachon bazmu jamshid ezgu kunlar arimasin deymiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana ushbu oqshom ko'rib turishingizdek, o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot obro'yidan foydalanib kelayotgan akamiz Narzulla akamiz hamda yangamiz Hilola yangamizning fayzli barakatli dasturxonlari to'y tantanaga, bazmu jamshidga to'lib turibdi. Ya'ni ularni jondan shirin bo'lgan farzandlari Ashur hamda ularning shu kundan boshlab umr o'rtog'i bo'lajak go'zal va betakror kelinimiz Tozagul kelinimizning baxt kechalari nishonlari ekanlar. Yoshlarimizga omad va baxt, sihat salomatlik, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lmoqni o'zimizdan ulug' bo'lgan Alloh taolodan iltijo qilgan holda kechamizni urf odatimizga binoan azizlarim, keksasi bor xalqning parisi bor deganlardek, yosh ulug' boshlar, yosh kichiklar degan maqolga rioya qilgan holda to'y davrasiga dil izhorlari, yaxshi niyatlari bilan Orol akamizni katta mamnuniyatlar bilan chorlab qolmoqchimiz. Orol aka, davradoshlar orasida bo'lsangiz, marhamat, to'y davrasi sizga muntazir. Ushbu oqshomimizga to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan to'y boshimiz to'y davrasini dil izhorlarga, samimiy tilaklarga to'ldirsangiz hamda bismillahir-rohmanir-rohim deya bazmu jamshidimizni boshlab bersangiz. Aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Endi kech bo'lsa ham yangi yil muborak bo'lsin aka. Omadli, tushumli, baxtli yil bo'lsin. Ilohim topganingiz yaxshi kunlarga, to'y tantanalarga nasib aylasin deymiz. Marhamat. Rahmat so'z berganingiz uchun. Ana bugun aziz mehmonlar Narzullankida katta to'y tantana. Uning sababi Ashur, Tozagul Ular qo'shilgan to'y qo'sha qarisin, bola chaqasi ko'p bo'lsin. Nasib bo'lsa, ana shu bizlarni yoshlarga yetib, nevarali, chevarali o'tirsin. Shu yerda kelinlarning hammasiga rahmat. To'yimizni ochiq deb e'lon qilaman. So'z berganingiz uchun rahmat. Sizlarga ham omad. Yaxshi o'tkazingizlar to'yni. Akamizga gulduros qarshi chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin deymiz. Katta rahmat. To'yboshimiz ushbu oqshomimizda tartibiga qolaversa, to'yboshchilik zimmasini boshga olgan keksa insonimizni dil izhorlari Allohim dargohida sajda bo'lsin deymiz. Endi azizlarim, kuyov bolamizga omad baxt tilab qolamiz, kelinimizga hamisha har doim yaxshi kunlarni tilab qolamiz. Kelinimizning dadalari Qulmat akamiz hamda Gulbahor yengamizni ham kuyov muborak bo'lsin deymiz. Qulmat akamiz hamda Gulbahor yengamiz ushbu oqshom Alpomishdek kuyovga sazovor bo'lib turibdilar. Ashur do'stimiz, omad baxt sendan ketmasin ukajonim. Qo'shganing bilan qo'sha qari. Hozir shu yerda vaqtimizni olmay turamiz. Avvalambor onajoningizdan kelgan shirin tilli qolaversa duolari, diluzxonlar bor ekan. Aziz mehmonlarimiz, aziz do'stlar, sizlardan katta iltimos, davramizga diqqat qaratsanglar, kuyov bolamizning onajonlarini, diluzxonlarini, samimiy tilaklarini barchalarga o'qib eshittiramiz. Onalarimiz bor ekanki, bu hayotda eng bir boy badavlat insonmiz. Chunki bejizga aytilmagan, dunyoning eng bir boy insonidan so'ragan ekanlar, juda ham puling ko'p, hayotda tilaging nima desalar, mana shu pulimni, davlatimni bermoqqa roziman, hech qachon onam kasal bo'lmasin degan ekan. Onalarimiz kasal bo'lmasa, ilohim, shu yerda yurgan farzandlar bor. Vatanimizga borib onangizni quchoqlash nasib aylasin azizlarim. Bu yerda yurgan onajonlarimiz, vatanimizga borib farzandlaringizni quchoqlash nasib aylasin. Har kimga yaxshi kunlarni tilab qolamiz. Kuyov bolamizning mehribon onalarining dilozxonlari, samimiy tilaklari. Assalomu alaykum aziz mehmonlar hamda mezbonlar. Xush kelibsiz. Avvalambor musofir yurtlarda hormay, tolmay yurganligingizdan benihoyatda xursandmiz. Mana bugun o'g'lim Ashirjon va kelinim, kelinim emas, bugundan boshlab qizim Tozagul. Bu ikki yoshning baxti qo'shgani bilan qo'sha qarisin deymiz. Yana bir marotaba xush kelibsizlar deymiz. Bizni hurmat va izzat qilib kelganingiz uchun barchalarga katta rahmat debdilar. Undan keyin onalarimizning dilozxonlari qabul bo'lmasin deymiz. Onalarimizning har doim niyatlari qabul bo'lsin. Mana shunaqa dilozxonlari uchun. Ilohim baringizni xonadoningizda yaxshi kunlar bo'lsin. Baxtli kunlar bo'lsin. Baxtini ko'rsin farzandlarim ham. Ashir, bugun yoningdagi sevgan yoring senga yormas, ham do'st bo'lsin, ham azizing bo'lsin. Bolalaringni onasi bo'lsin. Farizodadek, Munisadek qizlar, Alpomishdek o'g'illarga Allohim nasib aylasin. Aziz mehmonlar, sizlarga ham katta rahmat. Meni hamda xo'jayinimni hurmat qilib, farzandlarimni hurmat qilib to'yga kelibsizlar. Ilohim qilgan xizmatlaringiz to'ylaringizda qaytsin, sizlarning ham to'yingizda qatnashmoq bizga nasib aylasin debdilar. Onalarning duosiga bitta gulduros qarshi echagi insonning qo'liga. Rahmat. Vaqti insonsan. Onang bor do'stim. Onasi borlar yopishib olinglar, quchoqlab olinglar. Vaqti kelib taqqan ro'moldan sochini isini ham topa olmaysizlar. Vaqti kelib onaning duosiga zor bo'lgan paytimiz bo'ladi. Quchoqlab olinglar, onajonimiz hayot ekan. Onasi o'tganlar ham ilohim arshi Allohdan onalaringiz sizlarni duo qilsin. Jannatli insonlarimizni Allohim har doim asrasin deymiz. Hammalarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Ana endi kechamizning qurol qirolichasi sizlar uchun tayyorlangan to'y dasturxon. To'y dasturxonda o'tirib bilasizlar, o'tiringlar yoshlar, omadinglar, baxtinglar bersin. To'ydan muborak bo'lsin deymiz. Hurmatli do'stlar, mana shunaqa yaxshi kayfiyatlar bilan barchalarga to'y mobaynida yaxshi kayfiyat, yoqimli ishtaha tilab qolamiz. Navbatni esa kuy-navolarga, sara qo'shiqlarga bermoqchimiz. Hammamiz bilamiz, to'y tantanalarimizning go'zalligi fayzi san'atkorlar san'atidir. Ushbu oqshom sizlarning xizmatingizda o'zining ajoyib kuy-navolar bilan elimizning, xalqimizning mehrini qozongan, elimizning, xalqimizning yuragidan chuqur yer kelayotgan serqirra ijod sohibi, o'z sohasining yorqin yulduzi, o'z sohasining zo'r mutaxassisi, xushovoz xonandamiz Shohbahram Umbarov. va Shohbahram Umbarovning ijodiy guruhi qo'li ko'ksida xalqimga xizmat etaman deya shay turibdilar. Hamda yonlarda hamnafaslari iste'dodli xonandamiz. Kuy-novalar bilan ancha insonlarning mehriga sazovor bo'lgan serqirra ijod sohibi Bulbul nafas xonandamiz Mavludaxon Eshboyeva ushbu oqshom to'y tantanamizga o'zining ajoyib taronalarini tarannum etar ekan, to'y tantanamizni go'zal va chiroyli o'tishiga mana biz kafil o'tamiz. Albatta sizlardan yaxshi kayfiyat, chiroyli raqslar bo'lsa. Navbatda quyi-novalarga berib qolamiz. Hech qachon yuzingizdan kulgu, chehrangizdan esa tabassumlar arimasin deymiz. So'z bilan suhbatni yomon demanglar. Odam ota dunyo kelganda botir, Obil bilan Qobil ona qarnida. Ular ham dunyoga kelganda botir. Marhamat. Sakitasan uzoq, nega jonim uzoq, man kutaman seni, manziliga yo'loq. Kun ham o'zi qora, tun ham o'zi biroq, xayolimda yolg'iz o'zing bo'lding qiynoq. Sog'inchlar paydo, paydo yuragimda, bilsam bo'lsam jonim, mani xayolimda azoblarim bilan to'lib ketaverar, qaytmaydi yonimga, mani unutaverar. Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon, ko'z yoshlarim to'lar, bo'lar daryo hamon. Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon, yolg'onlarga to'la, to'la armon dunyo. Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon, ko'z yoshlarim to'lar, bo'lar daryo hamon. Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon, yolg'onlarga to'la, to'la armon dunyo. Sen ketasan uzoq, balki jonim uzoq. Kutaman seni, kutaman seni, manziliga yiroq. Yana qancha izlayman seni, unutib bo'ldingmi ayt mana. O'sha sen izhorlar qani, tanimda yo'q jonim mana. Sen qolding armon bo'lib, yuragimda yolg'on bo'lib, kechalari sarson bo'lib, farishtam hayron bo'lib. Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon, ko'z yoshlarim to'lar, bo'lar daryo hamon. Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon, yolg'onlarga to'la, to'la armon dunyo. Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon, ko'z yoshlarim to'lar, bo'lar daryo hamon. Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon, yolg'onlarga to'la, to'la armon dunyo. Tanımalı geldim, görmeli geldim, şuradan seni tanımalı derdim. Ben senden öpke hemmeleri tanımalı derdim. Görmeli derdim, şuradan seni tanımalı derdim. Geçmeli derdim, sensiz gülleri. Sensiz yoktu şimdi, gerekli başkalar bana. Gülüşeni ben bilen, sana hatlar kapatmana. Veredim karana, bela olup mutana. Az yalı men için, naçe verirsen sana. Unutun geçinimi, geçinimi. Sana çilli ama yetirmeli seni. Yeke koymam, seni tanımalı derdim. Görmeli derdim, şovun seni tanımalı derdim. Ben senden öpke hemmeleri tanımalı derdim. Görmeli derdim, Şogun seni tanımalı derdim, geçmeli derdim sensiz günleri. Sensiz olmadım ilk kere. Seni soram, soram, yerimle bak soram, soram. O seni gibi sever, ben sensiz olmadım ilk kere. Seni desem sen anlatma, diyen olayım ben bakarım. Yanıp bardaktım, bardaktım, gel yanıma, düşümde derdim bana. Geldim seni soram, soram, yerimle bak soram, soram. O seni gibi sever, ben sensiz olmadım ilk kere. Seni soram, soram, yerimle bak soram, soram. O seni gibi sever, ben sensiz olmadım ilk kere. Güneşip benim o senden başka, beni yar senden başka. Bana yanına diyelim, baktım boş olsun, yerekten desin danışma. Olur yanım, hep yanımda, görmeden seni. Olur yanım, sen yanımda, eşmene sesini. Geldim seni soram, soram, yerimle bak soram, soram. O sevmemi sever, ben sensiz olmadım ilk kere. Seni soram, soram, yerimle bak soram, soram. O sevmemi sever, ben sensiz olmadım ilk kere. Olmasli dog'dan Urfa gullar ayting muhabbat bog'idan Buncha chiroyli bo'yli Olmasli dog'dan Buncha chiroyli bo'yli Olmasli dog'dan Yanımda yoksan Sağıraman seni canım Nega sen kelmaysan Sen meni go'zalim Sen meni asalim Yoningga borsam Nega meni aldaysan Wow, wow. Bunchalar zo'rsan Bunchalar go'zalsan jonim Seni sog'insam Bunchalar qiynaysan meni Bunchalar zo'rsan Bunchalar go'zalsan jonim Seni sog'insam Bunchalar qiynaysan meni Kechalari uxlamasdan meni o'ylaysan Dugonalaring aytadi meni sevasan Sen meni go'zalim Sen meni asalim Yoningga borsam nega meni aldaysan Wow, wow. Bunchalar zo'rsan Bunchalar go'zalsan jonim Seni sog'insam Bunchalar qiynaysan meni Bunchalar zo'rsan Bunchalar go'zalsan jonim Seni sog'insam Bunchalar qiynaysan meni Bunchalar zo'rsan Bunchalar go'zalsan jonim Seni sog'insam Bunchalar qiynaysan meni Bunchalar zo'rsan Bunchalar go'zalsan jonim Seni sog'insam Bunchalar qiynaysan meni Let's go. Seni sog'inaman jonim, senga boylanaman. Bu xayollarim shahlo ko'zingda, bu sehrlarga shirin so'zingda. Ha ha, lablari shirin bolli, o'zi buncha chiroyli. Aqlimni oldi guli. Ha ha, lablari shirin bolli, o'zi buncha chiroyli. Aqlimni oldi go'zalim meni guli. Sevgi, nechun sevmading? Izlab meni hech kelmading. Bu xayollaring shahlo ko'zingda, bu sehrlarga shirin so'zingda. Ha ha, lablari shirin bolli, o'zi buncha chiroyli. Aqlimni oldi guli. Ha ha, lablari shirin bolli, o'zi buncha chiroyli. Aqlimni oldi go'zalim meni guli. O'zmadi ayriliq yo'llarimiz yodda ko'ngil og'ritmadi. Eslama qo'yindi, yig'lama qo'yindi, ayra bo'ldi yo'llar, qaynama qo'yindi. Eslama qo'yindi, yig'lama qo'yindi, ayra bo'ldi yo'llar, qaynama qo'yindi. Ko'zlarini, ko'zlarini qurbonman da. So'zlarini, so'zlarini man o'zim qurbonman da. Qurbonman da. Qoshlarini, qoshlarini qurbonman da. Ko'zlarini, ko'zlarini qurbonman da. So'zlarini, so'zlarini man o'zim qurbonman da. Thank you. Seni We'll be right back. Haydi gençler. sen qiz oydamisan Vaqtim ketadi yozdan bo'lamisan Chiroying boshqacha sen qiz oydamisan Родные мои.